Hurmatli birodarlar, qora ola sigirlarimiz bor ekan. Yangi tuqqan, yosh ekan, mana qarang. Birinchisimi yo ikkinchisi yo birinchisiga o'xshayapti. Yelinlarni qarang, teppasmiki? Teppas ekan, yaxshi ekan. Ikkalasi ham yelinlari zo'r ekan. Akamiz tirichilik olishibdi jupini 26 millionga. Videoda Oltiariq bozorini yakun rag'ida bor, ko'chada yetalab chiqib ketishayotgan. İkkalasini bolasi ham qo'nadi. Xudo xolasi yaxshi sigirlar ekan. İkkalasi ham birinchisi ekanmi? Bu ham shularni bolasi aka. Qani. Ozmoz yo'l kerak, ozmoz nom bersa, dastavka qilib berasizmi jupini? Yo, bu ham sizdanmi? Shoshilmay turing. Bunu bolasi mi? Bunu bolasi mi bu? Ha, bunu bolasi. 3 oylik qonida bor. 3 turda. To'xta, nechi bir bu? Bu 12. 12 million qonida bor. Ha, mana oyog'ida. Bu yonidagi. 12 million kami bor ekan, birodarlar. Bunu bolasi uni, ha? Anu, anuni bolasi, ha? Bolasi qonajini. Ha. Sigirni qani chiroyliligini. Qancha bermasiz? Buni 26 oldim ekan. Jupi 26 bo'pti, aka, olishibdi. Dastavka qilib berasiz, ha, kelishsiz, ha? Kelishsa dastavkasi ichida ular. Birinchi bolalari ekan, ha? Ha? Uchovi ham birinchi bolalar. Uchovi ham birinchi bolasi, mana bo'g'az. Telefon. Telefon nomeri berasizmi? 91. 91. 328. 328. 9078. 9078. Nechtadan sut beradi degasi? Ular narigisi 12 ta, berigisi 14 ta dedi. Ha, endi 10 tadan ham beraversin. To'g'rimi? 10 tadan ham beraversin. Nomer yozing. Nomerini aytdim. Aytdim. Ha. Telefon raqamlari 91 328 90 78 a. Oltiariqdiki. Oltiariqdi birodarlar. 26 millionga jupini olishdi. Nom berganga xudo xolasa dastavka qilib olib berishadi. Kelishsiz bo'laveradi. Ikkalasi ham birinchi bolasi. Sigirlar zo'r ekan. Mana u zo'r ekan. Rossiya sparodi. Qorola. Bozorlar. Bozordagi holatda endi mana. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling.